Bugun O'zbekiston jurnalistika va ommaviy kommunikatsiyalar universitetida jadidchilik harakati namoyandalari, xususan Mahmudxo'ja Behbudiy tavalludining 149 yillik munosabati bilan Mahmudxo'ja Behbudiy publitsistikasi va jadidchilik matbuotida ijtimoiy siyosiy masalalarning yoritilishi mavzusida xalqaro ilmiy amaliy konferensiya bo'lib o'tmoqda. Biz esa yaqin daqiqalar ichida mazkur mavzuda qiziqarli ma'lumotlar berishga, intervyular tashkil qilishga harakat qilamiz. O'zi umuman bilasizmi, bugungi kunda aynan jadidchilik harakatining matbuot umuman O'zbek medyasida keng yoritilishi masalasi ham muhim ahamiyat kasb etmoqda. Xalqaro konferensiyani O'zbekiston jurnalistika va ommaviy kommunikatsiyalar universiteti rektori Sherzodxon Qudratxo'ja ochib berdi. Tadbirda shuningdek Turkiy tilli davlatlar jurnalistlari uyushmasi, Turkiya teleradio tashkiloti, Toshkent davlat sharqshunoslik universiteti, O'zbekiston xalqaro islom akademiyasi kabi qator mahalliy va xalqaro oliygohlar professor-o'qituvchilari, tadqiqotchi mutaxassislar qatnashdi. Jurnalistika universitetida juda katta bir masalan deylik shukronalik bir bayram hissi sezilmoqda. Men kirib kelganimdan bu narsani men his qildim. Sababi mana hozir jurnalistika universitetida mana shu yanvar oyi Mahmudxo'ja Behbudiy kuni deb e'lon qilingan. Sababi mana yanvar oyida tug'ilganlar milliy uyg'onish harakati paytida butun bir jadidchilik harakatini rahnamosi yalov bardori bu Mahmudxo'ja Behbudiy bo'lgan. Behbudiy eng birinchi navbatda oliy ta'limni rivojlantirish kerak. Oliy ta'limni rivojlantirish bilan bir qatorda eski maktablar o'rniga yangi usul maktablarini ochish kerak. Usuli jadid, usuli saftiya maktablarini ochishga birinchi rahnamolik qilgan bu Mahmudxo'ja Behbudiy bo'lgan. Ko'mak jamiyatlarini, xayriya jamiyatlarini tuzishimiz kerak. Eng masalan deylik xalqqa bitta Behbudiyni o'zini deylik 50 choqlik, 100 choqlik odamga gapirgani xalqqa yetib bormaydi. O'sha paytdagi 6 millionlik Turkiston ahliga jadidlarni, Behbudiyni fikrlarini yetib borish uchun ommaviy axborot vositalari bo'lmuş gazeta va jurnallar kerak. Ularni chop etishimiz kerak deb unga rahmonavoli qilgan Mahmudxo'ja Behbudiy bo'lgan. O'zi mana oyna jurnallarini chop etgan yoki mana Toshkentlik Ubaydulla Asadulloh Xo'jayev mana bu yerda Sadoi Turkiston gazetalari orqali xalqni ongi shuuriga kirib borgan. Teatr san'atini rivojlantirish kerak degan. Kim birinchi unga masalan deylik rahnamolik qildi? Kim birinchi poydevorni qo'ydi o'zini padar kuchlari bilan? Ana unga lekin xovos qilib bizan Toshkentlik Abdulla Qodiriy baxtsiz kuyov degan mana o'sha dramalarini qo'ydi. Birinchi boshlab bergan mana shu jarayonlarda Mahmudxo'ja Behbudiy bo'lgan. Yana eng diqqatga sazovor tomoni nima uchun mana jurnalistlar nihoyat darajada sevadi Behbudiyni, yaxshi ko'radi, chunki jurnalist bo'lgan u. Ko'p iltimos qiladi mendan, bugun ham mana shu yerda yana men bu fikrni bildirmoqchiman yoshlarga, meni eshitayotganlarga. Qarang, 1920-yilda Hurriyat gazetasida yozyapti. Shu yerni ob-havosidan bahramand bo'lib, kamolga yetsang-u, uni sharafini himoya qilmasang, ona diyoringni oyoq osti qilinishi, tahqirlanishiga yo'l qo'ysang, qayerdandir kelgan bir ajnabiy nobokor o'z vatanini shoni shafqati uchun seni ota-bobolaring qoni to'kilgan yeringni vahshiylarcha toptasa-yu, qoningni simirsa-yu, yeringni axlatxonaga aylantirsa, sen hissizlarcha qarab tursang, uni g'oratlanishiga ko'maklashsang, unda sen bu sevimli vatanni sadoqatli farzandi emassan deydi. Ana bu biz jadid ota-bobolarimizni, Behbudiylarni, Said Rizo Alizodalarni, Avloniylarni, Fitratlarni, Cho'lponlarni fikrlarini bizani yoshlarimizni ongi shuuriga kirgizib, vatanparvarlik ruhida tarbiyalashimiz kerak. Men o'ylaymanki, bugungi anjuman ana shunday tashkil qilingan. Jadidchilik harakati namoyandalari, xususan ulug' alloma Mahmudxo'ja Behbudiy xalq taqdiri, farovon hayoti hamda yurt taraqqiyoti uchun murakkab tarixiy davrda jaholatga qarshi ma'rifat, yangicha dunyoqarash bilan kurashgan. Shu bo'yicha mamlakatimizda ma'rifatparvar ajdodlarimizning jasoratli hayot yo'llariga nazar tashlash, ular qoldirgan boy ma'naviy merosni o'rganishga, tavallud sanalarini nishonlashga alohida e'tibor qaratilmoqda. Bugun jadidlarimiz orzu qilgan, ular jonini bergan, qonini bergan kun yetib keldi. Mana biz bugungi tadbirimizni go'zal Turkiston madhiyasi bilan boshladik. O'sha paytda ular aytadi, sening bog'laring so'ldi, senga keladigan gullar so'ldi, qushlar o'ldi deyapti. Bugun O'zbekistonni bamisoli bahorga o'xshatamiz, ya'ni uyg'onish davriga o'xshatamiz, renessans davriga o'xshatamiz. Va bugun O'zbekistonda kim bugun to'rda muallim, kim bugun ulug'lanyapti, ta'lim, ilm, bilim kimga bugun e'tibor beryapti? Yoshlarga. Men hozir mana xuddi tayyorlanganda aytdik, Behbudiy bobomiz shu 19-yilda
katıl kılınışı. Juda vahşi ona katıl bugün. Şundan oldun, katıldan az gine oldun, vasiyet kaldır geldi cedidlerge. Ben şunu oku birim okçuma. Maruf yolu da işleyi turgan muallimlerinin başını silengizler. Maruf ki yardım etingiz. Ortadan nifakını kotaringiz. Türkistan balalarını ilimsiz koymangiz. Her iş kılsengiz cemiyatıyla kılingiz. Hammaga azatlık yolunu kursatingiz. Karay? Yani şu gaplar bugün 100 değerli 50 yılda 149 yıl nişanlanayotgan Behbudin tavallud kunida biz eslab turamiz. Bugün ilim marifatga şu Türkiston yoshlariga ilim berayotgandi. Biz mana shu so'zlarni eslamaslik haqqimiz yo'q. O'ylaymizki, bugün bu vasiyat ijro etilyapti. Bugungi bizni bobolarimiz siymos qayta tiklanyapti. Bugün biz şu qo'limizdagi bilagimizda kuchda ularni kuchini sezyapmiz. Uyg'onayotgan qonimizda ularni kuchini sezyapmiz. Çünkü bana yaşlarına bugünkü bir müracaatım var, yaşlar. Bugün cedid babalarımız, sizlerin şu gün için yaşayıp ölüp gitken adamlarına arzu kıyan kulları geldi. Çünkü itaat kılıyla, şunu hayatıyla boş amal kılıyla. Tadbirda ulug alloma hayoti va ijodiga oid hujjatli filmlar, asarlar yaratish, zamonaviy spektakllarni sahnalashtirish borasida qator ishlar amalga oshirilayotgani ham mamnuniyat bilan qayd etildi. Hozir e'tibor berayotgan bo'lsanglar, bu jaddidchilik harakatiga, ularni ilgari surgan g'oyalariga, hatto hukumat darajasida juda katta e'tibor berilyapti. Mana shu munosabat bilan biz har yili aynan jaddidchilik harakatida muhim bo'lgan yo'nalishlarga, bitta mavzuga, bitta muammoga e'tibor qaratamiz konferensiya doirasida. Mahmud Xo'ja Behbudiy publitsistikasi va jadidchilik matbuotda ijtimoiy siyosiy mavzularning yoritilishi degan mavzuga urg'u berdik. Shu masala bo'yicha bugun xalqaro miqyosda yetuk olimlar, mamlakatimiz miqyosda yetuk olimlar ishtirok etyapti. Mana shu jadidchilik harakati merosini tiklash bo'yicha bildirgan mulohazalardan keyin va aynan jurnalistika va ommaviy kommunikatsiyalar universitetida Mahmud Xo'ja Behbudiy nomidagi stipendiya joriy qilinishi tashabbusini ilgari surganlaridan keyin universitetimizda Mahmud Xo'ja Behbudiy nomidagi stipendiya joriy qilindi. Mazkur konferensiya O'zbekiston jurnalistika va ommaviy kommunikatsiyalar universiteti media nazariyasi va amaliyoti kafedrasi tashabbusi bilan an'anaviy tarzda o'tkazilib kelinmoqda. Bu tadbir 2019-yil, ya'ni universitet tashkil etilgandan keyingi yildan boshlab an'anaga muvofiq o'tkaziladi. Bundan ko'zlangan maqsad esa yurtimizda mass media sohasida olib borilayotgan ilmiy tadqiqot ishlarining sifati va samaradorligini oshirish, yosh olimlarni qo'llab-quvvatlash. O'z navbatida milliy matbuotning yetakchi siymosi Mahmud Xo'ja Behbudiyning nodir manbalarini o'rganishda mahalliy va xorijiy olimlar o'rtasida o'rnatilgan ilmiy aloqalarni yanada mustahkamlashdan iborat. Oddiy mana Padarkushni hamma biladi hozir. Padarkush bu Behbudiyning dramasi. Uni bitta ota, boy ota, o'qimagan o'g'li, oxir bor shu maishatdan orqasidan berilib, bu farzand o'ldirib qo'yadi. Tamam shuni bilishadi. U zerikar tuyular ko'pchilik. Behbudiy o'sha asarni nima uchun Padarkush deb qo'ydi? Sizlar eslanglar, mana Padarkush birinchi podshoh Padarkush kim? Bizlar Turkistonda. Mirzo Ulug'bekni farzandi. Uni farzandi o'ldirmagan deyishadi. Farzandini qo'li bilan o'ldirgan taqdirda ham Farzandkush hisoblanadi. Bu Padarkushni ana o'shanga moslab ayta olmagan. Mana Turkiston nima uchun oyoq osti bo'ldi? Nima uchun oyoq osti bo'ldi? Ana o'sha Padarkushlikdan keyin pasa ketdi. Olimlar qochib chiqib ketdi. Masalan, bularni geografiya degan darsligida, masalan, Behbudiyning geografiya degan darsligida hamma olimlar sanaladi. Olimlar kelib Ali Qushchi bilan tugaydi. Nima uchun Ali Qushchi bilan tugaydi? Ali Qushchi kim? Ali Qushchi Ulug'bekning shogirdi. O'shandan keyin olim sanalmaydi. Padarkushlik ana o'sha yerdan ilm fanni o'sha paytda to'xtatdi. Sizlar bilgan o'sha ana bugunga kelgan observatoriyani ko'mib tashlanishi va hokazo umuman haligi Ali Qushchini Turkiyaga ketib qolishi qochib ketdi, qochib ketgan yo'q, Turkiya hukumat chaqirib olgan uni. Rivojlanishga xizmat qilgan borib. Shuning uchun olimlar quvilgan. Mana o'shandan keyin Turkiston tor haligi faqat maishatga berilib ketib rahbarlar va hokazo mana shu natijasida Padarkushlik natijasida Turkiston boshqa davlatlar tomonidan bosib olingan. Bu bittagina mana Padarkush deymizda mana uni tushuntirib qo'yam. Unaqa emas. Uni falsafiy tomonlarini, falsafiy jihatlarini qarashimiz kerak.
Şunun için bana şu noktayı nazardan cadillerde uğurganıştı kengeytirişimiz gerek. Uşandan yine sizde aytayotgan bana sizler aytayotgan yoshlar bo'lib yana da onun mohiyatini tushuntiradigan asarlar paydo bo'ladi. Bunun için birinci cadilşinoslar bizlerde vazifamız onu tushuntirish.